سكينة. كوكتي رجم، مؤلف فيروزة سالخجايفة. تون کرده. خوله اداغدگی ازامات تیرکیلر آیمامانو بربرگی ازدکین چه اسمان تاقیگی قدب قویدیلر. تولین آینو تماشی قلگین یلدوزلر کیلده. آی یزدگی داغنو کورب قاشلردن اویلب سرلب قاچر. بونگی سار یلدوزلر بدتر تاقیب قلرده. نچاره آی یالغز یلدوزلر ایسه کب. Negadir shu topda o'zimni yolg'izlikdan qiynalib panoh izlayotgan oyga dadamni anavi chetdagi ko'k terakka o'xshatdim. Hovliga shom tushmasidan qoloblatib suv sepgan edim. Ayniqsa supa atrofiga chelaklab sepdim. Yerdan avval hovur ko'tarildi, yana sepdim. Yana o'zidan issiqlik taratdi. 3-chi marta sepgan suvimdan so'ng yoqimli tuproq hidi yer hidi taraldi. آرام بخش، قدردان تپراق هیده. خولمز باشقالرنکی دیک سیمون قلن مگن، اما سو سپب سپرا برگنم دن سپال دیک سلق بولیب یلترب گیدگن. اسمنا تنگنم دن بیر اویمزده هیچ نرسه اوزگر مگن. کینگی یلرده گل اکشکی محبت قویدم. ددم بلن عرق اچب کتده گینو گلزار قلدیک. اندی ارت بخاردن باشلب اول نرگیز، لاله، کین گل سفسر، چنده گل، عطر گلر آچولده. کزگی گلر هم اکیانمز، سیاه رنگ، ماوی، این یخش کرگنم، ریحان. گلش بلن اوچون کسب داشلیمن. یاز بوی برق اروب اوسی بیاداده. شندق خولمزنین تپستن عرق سو اوتگن. قطار اکیلگن تیرکلب یا قلب سو اقده. سلقن. ددم عرقنی باشنو اویب قول بالا خوز قلب برگلر. Suvni shu yerdan chelaklab tashiyman. Har o'tganimda azamat teraklar shovullab qarsak chalib olqishlayotgandek bo'ladi. Barakalla qizim, ba'zida shu boydor yashil daraxtlarning duoga qo'l cho'zib meni duo qilayotganini ko'raman. Chindan ham otamga o'xshaydi ular. Otamdek mehribon, otamdek aziz, otamdek duogo'y, otamdek sirdosh. Bolaligimda ba'zan shu teraklar bilan sirlashar edim. Onalar qanday bo'ladi ko'k terakim? Nimaga mening onam yo'q? U nega dadamni tashlab ketgan? Menichi, onalar qizlarini sog'inmaydimi? Daraxtlar bir zumgina shovqin solishdan to'xtab qoladi. Barglari shalpayib, boshi egiladi. Xuddi otamdek. Yosh qizaloq paytim otamga shu savolni ko'p berardim. Nimaga hammaning oyisi bor, bizning oyimiz yo'q? Hozir ulg'ayganman, hammasini bilaman. Dadamdan ham so'rashni bas qilganman. Onam 2 yoshga to'lganimda meni dadamga tashlab, o'zi bir odam bilan shaharga qochib ketgan. Bizdan voz kechgan. Shunga ham 15 yil bo'ldi. 17 bahorimni ham dadam ikkimiz yolg'iz qarshiladik. Dadam ishdan erta qaytadi. Qayerda bo'lsa ham shom tushmay yetib keladilar. Meni qo'rqmasin deydilar. Xavotir oladilar. Kelishlar bilan dasturxon tuzataman. Keyin rayhonning yirik-yirik shoxlardan sindirib, 1 litrlik shisha bankaga solib xontaxta ustiga qo'yaman. Dadam kelguncha qayta-qayta sepgan suvim natijasida atrof salqin bo'lib qoladi. Kattagina yong'oq ostiga o'rnatilgan supaga umuman oftob tushmaydi. Dadam yoz oylari televizorni ham shu yerga o'rnatib olib, yarim kechagacha futbol ko'radilar. Keyin shu yerda uxlab qoladilar. Bolaligimda men ham dadam bilan yotardim. Qo'llari bolishim, quchoqlari ko'rpam bo'lardi. 5-chi sinfga o'tganimda o'zimga yig'ma kravat olib berdilar. Shundoq supaning pastiga joylab, toza havodan nafas olib uyquga ketaman. Faqat suratlarda ko'rganim onamni eslayman. Nima qilayotgan ekanlar? Bizni hech eslarmikinlar? Yana farzandlari bormikan? Keyin o'zimcha orzular qilaman. O'qishga kiraman, yaxshi ishlarda ishlayman, dadamga mashina olib beraman. Onam meni tashlab ketganidan afsuslanadilar. Ko'zimga yosh keladi, o'pkam to'ladi.
boshimga choyshabni tortib olaman. Dadam sezib qolsa, yuragi siqiladi. Keyin hovli adog'idagi teraklarga tikilgancha ko'zda yosh bilan uyquga ketaman. 5 yoshlar bo'lsam kerak. Betob bo'lib qoldim. Har kuni bir xil tush ko'raman. Uydagi pechka gurillab yonayotgan bo'ladi. Pechkaning ustidagi plitalari olib tashlangan. Uning ustida bir ayol uzun bo'lib yotadi. Olovda yonadi. Yuzlari qorayib ketgan. Oyim-ku, oyi, qoching, olovda yonyapsiz deyman. Qo'rqib chanqab turaman. Dadam boshimda o'tirgan bo'ladi. Muzdek suv tutadilar. Peshonamni ushlaydilar. Yonyapsan bolam. Issig'ing chiqyapti. Ko'zimni yumsam, yana o'sha tushni ko'raman. Qo'rqib baqirib uyg'onaman. Ertasiga otam opichib doktorga olib boradi. Oppoq binoga kirganimizdan so'ng meni avaylab yerga qo'ydilar. So'ng jigarrang charm qoplangan o'rindiqlardan biriga o'tkazadilar. Oq xalat, oq qalpoq kiygan ayollar u yoqdan bu yoqqa o'tadi. Xonadan dori isi keladi. Navbat kutib o'tirar ekanmiz, ko'nglim ayniydi. O'rnimdan turmoqchi bo'laman. Dada, qusaman. Dadam shoshib qoladi. Shartta ko'tarib ko'chaga olib chiqadi. Daraxt panasiga yetib borishimiz bilan qusib yubordim. Ko'nglim ochildi. Dadam bo'ynidagi oq qiyiqcha bilan yuz-ko'zimni artib, gulzor chetidagi jo'mragidan suv tomchilayotgan kran yoniga olib boradi. Yuz-qo'limni yuvib, shifoxonaga qaytib olib kiradi. Analiz topshirasizlar. Sariq kasal bo'lsa kerak. Dadam "Oh!" deb yuboradi. Ertasiga eshigimiz tagidan o'tadigan avtobusga chiqib, tuman markaziga ketdik. Men sariq kasal bo'lgan edim. Palataga joylashtirgan dadam yuzimdan o'par ekan, ko'zlari yoshlanganini ko'rdim. Nafosat, menga shifoxonada yotishga ruxsat berishmadi. O'zing yotasan, oppog'im. Xo'pmi? Dadam yig'lab yubormasin deb javob qaytardim. Men yaxshiman, dada. Uyga boravering. Endi dadamning ko'zidagi yoshlar yuziga oqib tushdi. Zo'rg'a gapirdi. O'zimning aqlligim. Doktorlar meni yaxshi ko'rib qoldi. Ukol solsalar yig'lamayman, qaytaga rahmat aytaman. Dori bersalar, qo'rqmay hammasini ichib qo'yaman. Palatamizda men tengi qizlar bor. Onasi olib yotadi. Ukol solmasalardan baqirib yig'laydi. Shunda hamshiralar meni ko'rsatadi. Nafosatni qara, qanday botir qiz. Hech qachon yig'lamaydi. Tong otishi bilan derazamiz taqillaydi. Nafosat, dadang keldi, deydi palatadagi ayollardan biri. Derazani ochaman. Soqollari o'sib, qorayib ketgan dadam qo'lidagi xaltani avaylab tokchaga qo'yadi. Qo'zichog'im, yaxshimisan? Unaqa demang, uyat qilishadi, pichirlayman uyalib. Dadam uyda qo'zichoq deb chaqiradilar. Oppoq bo'lib qoldingmi? Senga 12 kompot olib keldim. Ammang berib yubordi. Ko'p-ko'p ich, xo'pmi? Keyin bitta kattaroq qog'oz quti uzatadilar. Mana bu o'yinchoqlarni o'ynasang, tez tuzalasan deydilar. Men ishga ketdim. Qaytishda yana xabar olaman. Yaxshi qiz bo'lib ovqatlarning hammasini yegin, xo'pmi? Deydilar. Keyin birinchi qavatning pastqam derazasidan qo'llarini uzatib, qo'limni mahkam siqib qo'yadilar. Kravatimga o'tirib qog'oz qutini ochdim. Bu barchasi sariq rangdagi dengiz hayvonlari edi. Sariq baqalar, sariq baliqlar, sariq sakkiz oyoqlar. Erkatoy qizlar oldimga yugurib keldilar. "Voy, bu nima? Bitta ko'ray." Roza opa yotgan qo'yi gapirdi. "Dadang balo nafosat. Mana shu sariq o'yinchoqlar tanangdagi sariqni o'ziga tortib oladi." Shifoxonada ancha yotdim. Dadam kuniga 2 mahal xabar oladi. Derazadan kelib, derazadan ketadi. Tushlikdan so'ng o'g'irlib yotardim. Dugonalarim uxlab qolganda, "Nafosatni aytaman," dedi Roza opa Xanifa xolaga. "Onasiz qanday katta bo'lyapti. Usti boshi ham kir bo'lib, tirnoqlari ham o'sib ketibdi. Yana aqlli, sabrliligini ayting. Bugun shu tirnoqlarni olib sochini tarab qo'yaylik." 5 yoshli qizaloq edim o'shanda. Ammo sochimni tarab, tirnoqlarimni olib, shifoxonaning vannasiga olib kirib boshimni yuvib, cho'miltirib qo'ygan shu ayollarning bir marta ko'rsatgan mehrini
hech unuta olmadim. Ona deganda ko'z oldimga faqat shu ikki ayol keladi. 10 yoshlar bo'lsam kerak. Ammam dadamni uylantirmoqchi bo'ldi. Dadam bosh tortdi. Ammam yig'ladi. Aka, siz hali ham Norposhani sevasiz. O'shani unuta olmayapsiz, dedi. Agar itdek sang'ib-sang'ib hozir eshikdan kirib kelsa ham, yuvib choyib yashayverasiz. Nimaga bunaqasiz? 8 yilda bir marta tuqqan qizidan xabar olmagan o'sha bevafoni uniting endi. Xotin zotiga qirg'in keptimi? Dadam indamay o'tiraverardi. Ammam o'zi gapirib, o'zi yig'lab kirlarimizni yuvadi. Uylarni yig'ishtirgan bo'ladi. So'ng uyiga ketadi. Keyin ham onasizlikdan ko'p qiynaldim. Ayniqsa, balog'at yoshimda. Ayni ona mehriga muhtoj yillarim edi o'shanda. Qalbim g'alati hislarga to'lganda, bir dardkash izlaganimda, avvallari onamni ko'rishni, bir marta bo'lsa ham meni erkalab bag'riga bosishini istardim. Bora-bora ko'nikdim chog'i. Bu orzuyim ham yo'qoldi. Keyin onam qayerda ekanligiga qiziqa boshladim. 14 yoshlar bo'lsam kerak. Bir kuni ertalab ammam kirib keldi. Har doimgidek bolalarni tashlab kelgan, ammo qandaydir hayajonda edi. Dadam dasturxonga fotiha o'qigach, so'rashgani ham sabr ichidamay yangiligini aytdi. Aka, Norposhani ko'rdim. Yuragim gupillab urib ketdi. Oyimni aytayaptilar. Beixtiyor dadamga qaradim. Otamning yuzi dokadek oqarib ketgan edi. Qo'llari ham bilinar-bilinmas qaltirar, ammo yangilikning qolganini ham eshitgisi kelayotganmidi? Ikki ko'sa ammam dedi. Karomat opani qizini Qoratoshga uzatib bordik. O'qib yurib o'sha tomonlardan bittasini topgan ekan. To'yga o'yinchi kelibdi. Bir payt ayollar pichirlashib qoldi. Yonimda o'tirgan Toliha o'rtog'im ha desa biqinimga turtadi. Nima desam o'yinchiga ishora qiladi. Qarasam, Norposhcha qilpillab o'ynab yotibdi. Yupqa, yaltiroq ko'ylak kiyib olibdi. Uyalib ketdim. Dadamga qarasam qorayib ketibdilar. Erdan chiqib, erga tegib, oxiri ko'chada qolgan shekilli. Ammo berilib gapirayotgan edi, dadam xontaxtaga mushtumi bilan bir urdi. Bo'ldi qal, to'xtat. Ammam endi piqillab yig'lay boshladi. Men esa endi o'smirlik ostonasiga kirib kelayotgan qiz onamdan uyalgan edim. Ichimda bundan ko'ra o'lib qolgani yaxshi edi. Ertagi sinfdoshlarim gapiradigan bo'ldi deb qo'rqar edim. Biz o'qiydigan maktabda bor yo'g'i ikkitadan sinf bor. Sinfdoshlarimni yomon ko'raman. To'g'rirog'i, qo'rqaman. Hammaga laqab qo'yib olgan o'g'il bolalar mendan nafratlanishini yashirib o'tirmaydi. Shafqatsiz, tarbiyasiz, imkon topishi bilan masxara qilishni boshlaydilar. Sinfdagi hamma bir-biriga laqab qo'yib chiqqan. Hamma bir-birini haqorat qilib huzur qiladi. Eng qizig'i, maktabni bitirgandan so'ng aloqani mustahkamlab, xuddi hamisha ahil inoq bo'lib o'qiydigandek har yili uchrashib, bir-birini to'ylariga chaqirib turadilar. Maktabni bitirib olsam, birortasini turqini ko'rmay, yosh boshimga olgan zarbalarim yetadi menga. Hozir ham maktabga borishdan yuragim bezillaydi. Hatto o'qituvchilar ham menga boshqacha past nazar bilan qaraydigandek tuyuladi. O'g'il bolalarniku aytmasa ham bo'laveradi. Haqorat, mazah, piching. Ba'zida hammasidan to'yib ketaman. Qayerlargadir boshimni olib ketsam, hech kim tanimaydigan, o'tmishimni bilmaydigan joylarga ketsam deyman. Yaxshiyam dunyoda otam bor. Meni tushunadigan, mehr ko'rsatadigan. Otamga bularning birortasini ham aytmaganman. Keyin o'zimga yomon bo'ladi. Odam qiyofasidagi tarbiyasiz maxluqlar kun bermay qo'yadi. Endi 10-chi sinfga o'tdim. Hali yana bir yil o'qishim kerak. Afsus. Kechqurun dadam qandaydir xush kayfiyatda qaytdilar. Qo'llarida kattagina qovun bor edi. Odatim bo'yicha ariqqa soldim. Ortidan tosh ham tirab qo'ydim. Ovqatdan so'ng qovun yedik. To'g'rirog'i, dadamlar yangi chiroyli qilib karjilab qo'ydilar. Shirin ekan. Hidini aytmaysizmi? Mazza qilib yedim. Nafosat.
Qozog'istonga ketamizmi? So'radilar qo'ng'ichlab. Qaniydi, dedim o'ylab o'tirmay. Dadam mening rad qilishimni kutganlar chog'i hayron bo'lib qoldilar. Nima bo'ldi qizim? Dada, ketaylik. Bizni hech kim tanimagan joylarga ketaylik, iltimos. Dadam biroz sukut saqlab davom etdilar. Ketamiz, bolam. Turbatga ketamiz. Xayrullo amaking bizga ish topibdi. O'sha kecha bir orzumandlik bilan uxladim. Sal hayajon ham bor edi. Dadam ikkimizning hujjatlarimiz tayyor bo'lgunicha bir oylar vaqt o'tdi. Avgustning o'rtalarida kerakli kiyim-kechaklarimizni olib yo'lga tushdik. G'isht ko'prik chegara postiga yetib kelganimizda yuragimni yoqimli hayajon bosdi. Umrimda birinchi marta chet elga chiqishim. Qanaqa odamlar? Qozoq tilini mutlaqo bilmasak, bizni qanday kutib oladilar? Bu yog'i qorong'u edi. Ammo ko'nglimdagi yoqimli hayajon bilan sezardimki, hayotimda nimadir bo'ladi. Ketar chog'im gullarim bilan, sirdoshlarim, teraklarim bilan xayrlashdim. Har birini quchib bag'rimga bosdim. Ishonmaysiz, ammo daraxtlarning qalbi bor. Ular sizni tinglay oladilar. Dardingizga malham bo'ladilar. Betob bo'lsangiz, daraxtlarni borib quching. Darddan forig' bo'lasiz. Yengil tortasiz. Xayr, Zilolsu. Xayr, ona yer. Xayr, azamat daraxtlarim. Xayr, bolaligim o'tgan uy. Odam ko'p. Dimog'imga nonning totli isi keldi. Atrofga qarasam, bir chetda Toshkentning dunyoga mashhur xilma-xil nonlari sotilyapti. Qizim, qutluq uyga quruq kirib bo'lmaydi. Men 4 ta non sotib olay. Aka, mana bu chig'atoy patiri. Shundan oling, oq yoqqa qovurilgan. Patirni dadasi bizda, aka. Semizgina bir ayol bir juft katta patirni dadamning tumshug'iga tiqishtiradi. Dadam oddiy, sedanasi mo'l yopgan non oldilar. Keyin chegaraga qarab yurdik. Uzun yo'laklar temir to'siqlar bilan ajratilgan. Qaytayotganlar u tomondan, biz qarama-qarshi tomondan yurib ketyapmiz. Birov bilan birovning ishi yo'q. Yo'lda ikki joyda pasportlarimiz tekshirilib, asosiy tekshiruv xonasiga kirib bordik. Navbatga turdik. Qator kabinalarda ikkita-ikkitadan o'tirgan yigitlar chaqqon harakat qiladilar. Keyin O'zbekiston hududi ortda qoldi. Qozog'iston chegarasiga o'tgan edik. Avval xaltalarimiz, so'ng o'zimiz tekshiruvdan o'tdik. Uzun yo'laklar bo'ylab yurib va nihoyat olomon gavjum bir joyga chiqib oldik. Tenge alasizmi? Tenge. Tenge bar, tenge. Shimkent, Shimkent bir odam. Qozog'urt, Qozog'urt ikki odam. Qarabuloq, Sayram. Turkiston barma Turkiston. Mana shu ovozlar oralab ketib borar ekanmiz. Sof o'zbek tilida Toshkent shevasida bir kishi so'rab qoldi. Aka, turbatga emasmi bobodo? Mashina tayyor. Turbatga ukam. Bo'ldi, yuring. To'rdop kiygan yigit bizni oppoq, uzunchoq Audi markali mashinasining oldiga yetaklab bordi. Yana ikkita odam olsak ketamiz, dedi haydovchi keyin qo'shib qo'ydi. Pulingiz so'm bo'lsa, ana bu butkadan tanga qilib oling. Ikkita ro'mol o'ragan ayol va men orqaga, dadam mashinaning oldiga o'tirdik. Bizning pulimiz bo'yicha bitta odam 25 ming so'mga turbatga yetib olar ekan. Mashina tekis trassadan oqqushdek suzib ketdi. Avvaliga mashina sekin yurayapti deb o'yladim. Oynani ochib bildimki, katta tezlikda ketayotgan ekanmiz. Ayollar opa-singil shekilli borguncha bir lahza ham tinmay gaplashib keldilar. Bepayon dalalar, qiruv adirlar ortda qolar. Ora-sira olislarda qishloqlar ko'rinib qolardi. 20 daqiqa yurganimizdan so'ng kichik qishloqqa kirdik. Bu Chorbuloq. Turob to'la yozgan-ku, donan shu yerga kelib qoladi-da, dedi haydovchi dilkashlik bilan. Dadam uning gapiga tushunmadi. Ammo biz bu hikoyani maktabda o'rganganmiz. Demak, turob to'la tug'ilgan qishloqqa ketayotgan ekanmiz-da. Endi atrofga yaxshilab razm sola boshladim. Baland tepaliklar orasidan yo'l qilingan ekan. Olisdan turbat degan yozuv ko'rindi. Pastda esa yam-yashil, chor atrofi tog'u tepaliklar o'ralgan, chuqurlikda joylashgandek ko'rinadigan do'ppidek qishloq ko'zga chalindi.
Uy, chiroyliligini. Keyin mashina shtob bilan pastga tushib keta boshladi. Mana shu bizning turbat. Sizni qayerga olib boray? Bahodir akaning uyiga. Bahodir Sobitnikiga kelyapsizlarmi? Bo'ldi, gap yo'q. Biz borayotgan xonadon qishloqning bosh tomonida ekan. 4-5 ta mahalla o'tgach, shofyor chapga burildi. Asfalt yotqizilgan ko'chadan kirib borarkan, mahallaning oxiriga yetmasdan to'xtadi. Mana, Bahodir akaning uyi. Mashinadan tushar ekanman, yengil hayajon bosardi. Ko'rkam darvoza ochiq. Darvozaga kiraverishda ikki chetiga xarrak o'rnatilgan. Ustiga yengil ko'rpacha tashlangan. Dadam eshikni ohista taqillatdilar. Ichkaridan sport kiyimidagi chakka sochlari jingalakka moyil, mo'ylovli, qora qosh chiroyli kishi chiqib keldi. Assalomu alaykum, mehmon, marhabo, kiravering, dedi dilkash ohangda. Dadam iymanib uyga kirdilar. Qo'l uzatgan edilar, boyagi kishi dadamni quchoqlab qo'ydi. Keling qizim, kiravering. Keyin yo'lakdan bizni olib o'ng tomondagi imoratga boshladilar. Kuz kelayotgan bo'lsa ham, hovlida atirgullar yashnab yotardi. Erkaklarning ichida iymanib turganimni ko'rgan uy egasi chap tomondagi imoratga qarab ovoz berdi. Qizlarim, mehmonga qaranglar. O'sha tomondagi uydan iymanibroq bir qiz chiqib keldi. Salom berdi. Keyin menga qarab, "Yuring, bu uyga kiramiz," dedi. Biz kirgan uy katta xona va undan kichikroq xonalarga kirib boradigan Yevropa uslubida qurilgan uy ekan. "Mening ismim Durdona. Bu singlim Nozima," dedi qiz. So'ng hovliga chiqib ketdi. Bu qizlar opa-singil edilar. Durdona mendan kattaroq, Nozima kichikroq. Birga choy ichdik. Keyin oshxonaga chiqdik. Oyisi Hurriyat opa juda ham pazanda ekan. Durdona ikkimiz yerto'laga tushdik. Bitta katta xonaning tagi yerto'la qilingan bo'lib, chiroqlar o'rnatilgan, tokchalari ham bor, salqin joy ekan. Durdona qog'oz qutida ustma-ust taxlangan go'sht konservasidan 3 dona olib, menga uzatdi. O'zi bir qo'liga olxo'ra, olcha aralash kompot, bir qo'liga pomidorli bankani oldi. Xom achchiq chuchuk deb qo'ydi. Men umrimda bunaqa qator-qator murabbolar, salatlar, sharbatlar, quyiltirilgan sut, qazilar turgan yerto'lani ko'rmaganman. Biz hech qachon qishga tayyorgarlik ko'rmaganmiz. Xullas, qo'llarimizni to'ldirib chiqdik. Hurriyat xola kartoshkani qizartirib qovurgach, ustiga konservalangan go'shtlarni solib, qozonni yopdilar. Bu arada sharbatlarni ochib grafillarga quydilar. Xom achchiq chuchuk deganlariga bitta piyoz to'g'rab, aralashtirib likopchalarga solindi. Yerto'laga yana bir marta tushib, flyagadan asal, sirli chelakdan eritilgan sariyog' olib chiqdik. Hammasini patnislarga solib, dadamlar o'tirgan uyga olib kirdik. Bahodir aka bizni shodon qarshiladi. "Ona qizlarim, o'rtoq bo'lib olibsizlar-ku. Barakalla. Qani olib kelinglar," deya qo'limizdagi narsalarni dasturxonga joylay boshladilar. "Ahmadjon, bu qizim o'qituvchi bo'lmoqchi. Qizim, oyinga ayt, ovqatni tezlashtirsin." Ovqat juda ham mazali edi. Ammo xonadon sohibiga yoqmadi chog'i. Birozdan keyin chiqib, "Nimaga go'shtni o'zini qovurmading? Uyat bo'ldi. Qozonga go'sht solib, besh barmoq qilinglar," deb ketdi. Biz o'sha kuni shu oilaning mehmoni bo'ldik. Kechki besh barmoq yedik. Bu orada Hurriyat opa tandirda non yopdi. Qarab turganimni ko'rib, yoniga chaqirdi. Tandirxona yonidagi oshxonaga kirib muzlatgichdan bir kosa qaymoq olib chiqdi. Tandirdan uzilgan issiq nonni uzatdilar. "Ol bolam, shuni yegin, mazza qilasan." Tik turgancha o'choq boshida issiq nonni qaymoqqa botirib yer ekanman. 20 ta non uchun 20 bor olovga kirib chiqayotgan shu ayolni bir lahzaga onam deb tasavvur etdim. Qani edi shu ayol mening onam bo'lib qolsa. Durdona bilan Nozimaga havasim keldi. Onasi borlarga havasim keldi. Atrofga shom qorong'uligi tushganda Bahodir aka dadam bilan boshlashib chiqdilar. "Hurriyatxon, narsalar tayyormi?" dedi. Boya Hurriyat opaning buyrug'i bilan yerto'ladan olib chiqqanimiz kartoshka, piyoz, makaron, guruchlar, murabbo, ikra, tuzlamalarni mashinaga ortdik. Bir lahzada qadirdon bo'lib qolgan qizlar bilan xayrlashib,
mashinaga o'tirdik. Bizni baland tepalik bag'rida qurilgan, yaxshigina ta'mirlangan, hamma sharoiti bor ikki xonalik uyga olib kelishdi. Bu atrofi o'ralgan ancha katta maydon bo'lib, turli xil ko'chatlar saf-saf qilib ekilgan. Bir chetiga jun presslash korxonasi qurilgan ishxona edi. Boshqa ishxonalardan farqi hamma sharoiti, tabiiy gaz, suv, chiroq, hatto ona bola sigiri ham bor joy edi. Bahodir aka o'ta hayajonlanib ketsa, duduqlanib qolar ekan. Xurriyat opa doim turmush o'rtog'ining yonida yurar. Bizga ro'zg'or qilib bergan bo'lsalar-da, deyarli har kuni bitta tovoqda tansiq taom ko'tarib kelar edilar. Tovoqning ustida esa yop-yozli, yo jizzali, yo shirmoy patir bo'lardi. Dadam bundan xijolat bo'lib, ovora bo'lmanglar degandek gap qildilar. Shunda Bahodir aka, Ahmadjon, siz mening xonadonimga non bilan kirib keldingiz. Buning qarzi bo'ynimda turibdi. Meni ilk ko'rganingizda yoq qo'limga non tutqazdingiz. Qalbimga nondek aziz bo'lib kirib keldingiz. Keyin chiroyli ovozda she'r o'qib ketdi. Non rizq-u ro'zimiz, qut u baraka. Nonsiz o'tmas kunimiz, to'yu maraka. Qiziq. Boyadan beri tutilib gapirayotgan odam she'r aytganda sira to'xtab qolmas. Bir nafasda aytar ekan. Biz shu yerda yashay boshladik. Dadam hovli adog'idagi tsexni yurg'izadilar. Bu tomonlarda paxta ekilmas. Durdonaning aytishicha, umrida paxta dalasini ko'rmagan ekan. Baribir ko'p narsa, ranglar, o'simliklar, do'kondagi ko'ylaklarning bichimi ham, hatto qandolatchilar sotadigan shirinliklarning ham ta'mi boshqacha. Faqat odamlar o'sha. Bahor kelishi bilan Qozog'istonning janubida qo'ylarning juni qirqib olinadi. Bu aprel oylariga to'g'ri keladi. Shimol tomonlarda sal kechroq may oyidan o'tib bu ish amalga oshiriladi. Shu oydan boshlab qo'y qoralardan qirqilgan junlar katta-katta yuk mashinalarida biz yashaydigan uyga keltiriladi. Dadam turbatda ham o'z qishlog'imizda bajargan ishlarni amalga oshiradilar. Farqi, ilgarilari paxtani setkadan o'tkazib tekislab, toy paxta holatiga keltirgan bo'lsalar, bu yerda o'sha ishni jun presslashda amalga oshiradilar. Ya'ni o'sha ish faqat paxtaning o'rniga jun toylanadi va undan o'lkaning shimolida yashaydigan aholi uchun pima, qo'rlardagi issiqlikni ushlab turadigan qirindi sifat mahsulot ishlab chiqarishdi. Neftni qayta ishlash korxonalari uchun xomashyo sifatida foydalaniladi. Shu bilan birga junni yuvib, qayta ishlab tabiiy tola ham ishlab chiqariladi. Bu ma'lumotlarni dadamdan bilib oldim. Ish beruvchi oila bilan qadrdon bo'lib ketdik. Gohida bizni mehmonga chaqiradilar. Kechki salqinda turbatning sokin ko'chalari bo'ylab ularnikiga boramiz. Yo osh, yoki besh barmoq, yo qozon kabob tayyorlagan bo'ladilar. Qizlar o'zimiz bir dasturxon atrofida o'tiramiz. Haftaning dushanba kunlari Bahodir akaning Toshkentda o'qiydigan katta qizi, o'g'li ham uyga qaytadi. Shunday kezlarda oilada qandaydir bayram boshlanadi. Durdona ikkimiz qo'shnilardan qimiz olib chiqamiz. Kabob pas qoraga kabob teradi. Xurriyat opa sira tinmaydi. Qachon qarama o'choq boshida. Uy mehmonga to'ladi. Men qizlarga qarashib yuboraman. Uchta qiz bilan yo'l-yo'lakay ovqatlanib, ish qilib ketaveramiz. Hovlidagi ikkita supa ham odamga to'la. Pastdagi stol-stullarga ham joy qilinadi. Bu oila judayam mehmondo'st. Bahodir aka kelganlarning har biriga atab she'r to'qiy oladi. Odamlar tarqagach, dadam bilan gaplashib o'tiradilar. Men hamma yog'ni yig'ishtirib yuboraman. Keyin mashinada uyga olib borib qo'yadilar. Dadamning bir o'ziga ish og'irlik qilgani uchun yana bitta ishchi olib keladigan bo'ldilar. Endi men sigir sog'aman, qattiq ivitaman. Ikkimizdan ortib qolganini Xurriyat xola kelsa berib yuboraman. Ular menga ko'ylaklar olib beradi. O'sha kuni Bahodir akaning mashinasini shundoq eshigimiz tagiga to'xtadi. Ahmadjon, assalomu alaykum. Dadam shovqinda ishlaydilar, eshitmaydilar. Shuning uchun o'zim yugurib chiqdim. Assalomu alaykum amaka. Nafosat, qizim, yaxshimisan? Qatig'ing bormi? Opke bolam. Zamonjon, o'tir o'g'lim. Keyin dadam ishlayotgan xonaga qarab chaqirdilar. Ahmadjon, endi e'tibor beribman.
Bahodir akaning oldida qorachidan kelgan, ozg'inligidan yana yamnovchi ko'rinadigan bir yigit yerga qarab turardi. Ikkita kosada qattiq olib chiqdim. Oh, umrimda shunaqa qattiq ichmaganman. Ertaga uyga borib, durdonaga qattiq qilishni o'rgatasan. Uyalib uyga kirib ketdim. Shunday qilib, Zamon aka dadamga shogird bo'lib keldi. U ham ko'ngli yarim edi. Ota-onasi vafot etib, goh tog'alarnikida, goh amakilarnikida yashab ulg'aygan. Musofir yurtlarga ish izlab kelib qolganda, u kunduzi dadam bilan ishlar, kechasi teriga tamg'a qadaydigan ishchilar bilan birga yotardi. Bizni ishga olgan oila konchilik, terichilik bilan shug'ullanardi. Zamon aka ishga kelgan kunning ertasiga Durdona dadasi bilan biznikiga keldi. "Seni olib ketgani keldim," dedi u quchoqlab. "Endi kunduzi biznikida bo'larkansan," dadam aytdilar. Men ham shod edim. Durdona yaxshi o'rtoq. Faqat ularnikida juda ham ish ko'p. U meni boloxonadagi otasining kutubxonasiga olib chiqdi. Keyin kitoblardan birini qo'lga oldi. "Qara, Xudoyberdi To'xtaboyevning dastxati. Bunisi Odil Yoqubovniki. Bunisi Tohir Malikniki. Bunisida biri to'la 4 yozuvchining dastxati bor. Kitob o'qishga qiziqasanmi?" "To'g'risini aytsam, umrimda birorta kitob o'qimaganman. Nima deb javob berishni bilmay tursam, senga hozir bitta kitob beraman. Keyin haqiqiy kitob jinnisi bo'lasan," dedi. So'ng semizgina, qalingina kitobni uzatdi. "Men umrimda birovdan narsa qizg'anmaganman, ammo hech kimga kitob bermayman. Lekin shu kitobni o'qib chiqishingni xohlayman. Bu 2 eshik orasi edi. Negadir uni o'qib chiqishimga ko'zim yetmasdi. Sababi qachon kitob o'qisam uyqum kelardi. Kechqurun kitobni varaqlab ko'rdim. Hech qachon badiiy asar o'qimaganim uchun avvaliga shunchaki ko'z yugurtirib chiqa boshladim. Qandaydir qurilish, sochilgan pullar, qog'oz varonkadan asfalt yo'lga to'kilib dumalagan limonlar, buvim o'ldila degan gapdan esankirab qolgan yigit. O'shanda O'tkir Hoshimov tabiiylik bilan, chiroyli tasvirlar bilan meni kitobning ichiga olib kirib ketgan edi. U yog'i tezlashib ketdi. Umrida kitob o'qimagan qizini ko'rib hayron edi dadam ham. Ishlarimni bajarib bo'lishim bilan kitobga yopishaman. Boshimni ko'tara olmayman. Ko'zimni uza olmayman. Qozonga ovqat solyapman-u, qo'limda kitob. Ahmad akam choy so'radilar. Orqaga o'girilsam, Zamon aka turibdi. Yaxna choy tayyorlab qo'ygandim. Muzlatgichdan olib uzatdim. Keyin kitobni yopib, "Shoshmang, ayron ham bor edi," dedim. Zamon aka kitobga qararkan ko'zlari yonib ketdi. "Ikki eshik orasini o'qiyapsizmi?" "Ha, o'qiganmisiz?" dedim ajablanib. "Bo'lmasam-chi, 5 marta o'qiganman." Tashqaridan mashinaning signali eshitildi. Suhbatimiz bo'lindi. Qozonga suv soldim. Hovlidan Durdonaning ovozi kelardi. Tashqariga otildim. "Zo'rmi? Kitob yoqdimi?" U yo'l-yo'lakay kulib gapirib kelardi. "Ertalabgacha o'qib chiqdingmi?" "Ketdik. Seni olib ketgani keldim." "Ochig'i, uyda qolib kitob o'qigim kelardi. Hozir borsam, Hurriyat opa tindirmaydi. Qo'rqma, ish qilmaymiz, kitob o'qiymiz. Zo'r narsa o'ylab qo'ydim." Ovqatimning tagini pasaytirdim. Xullas, kitobimni qo'ltiqlab, unga ergashishga majbur bo'ldim. "Dada, sho'rva solib qo'ydim, icharsizlar?" "Mayli, bora qol bolam." Bahodir aka har doimgidek ko'taringki kayfiyatda edi. Mashinani haydab borarkan, ko'nglimizni ko'taradigan gaplar aytib borardi. "Durdona, nafosat ikkingizni bitta institutga olib boraman. Birga o'qiysizlar, bo'ptimi?" "Zo'r bo'lardi, ada. Faqat men jurnalistikaga kiraman. Yozuvchi bo'laman, muxbir bo'laman. O'qituvchi bo'lishni istamayman," dedi u. "Yo'q, sen o'qituvchi bo'lasan. Sinfdagi bolalar ko'zingga qarab turadi. Ularga adabiyotni, odobni o'rgatasan," dedi. Keyin negadir o'ychan bo'lib qoldi. So'ng davom etdi. "Qani endi yana maktabga qayta olsam, loqal 2 soat dars o'tsam edi." Keyinchalik Durdonadan bir paytlar dadasining o'qituvchi bo'lganini, tutilib gapirishi sababli dars o'tishdan mahrum qilinganini bilib oldim. Tavba. Shundoq obro'li, badavlat,
to'qis odamning ham armoni bor edi. Durdona o'ylab qo'ygan zo'r narsa rostdan ham qiziq edi. Biz nari beri ish qilgan bo'ldik. Keyin Durdona yur deb mehmonxonaga boshladi. Bu xonada stol-stullar qo'yilgan bo'lib, dasturxon hamisha yasatug'liq turardi. Stol ustidagi vazada olma, nok, anorlar, ikki tomondagi idishda qora qum deb yozilgan shokoladlar, chetidagi bejirim idishlarda xandon pista, bodom, mayiz, yong'oq to'ldirilgan bo'ladi. Durdona javonning pastki qavatini ochib, bitta yelim xaltaga xandon pista, bodom soldi. Vazadagi nok olmalardan ham oldi. Keyin menga sirli qarab, "Ketdik," dedi. Xurriya topa hovlida ko'rinmasdi. Ko'rinsa, hozir ish buyuradi. U kattagini qora kitob ham ko'tarib olgandi. Bir payt ikkita uyning o'rtasiga o'rnatilgan narvondan bir qo'lida kitob, bir qo'lida yelim xalta bilan ko'tarila boshladi. Orqasidan kitobni ko'tarib men ham tomga chiqdim. Bo'ldi, Xudoga shukr, chiqib oldim. Balandlikdan qo'rqaman. Fobiyam bor, dedi tin olib. Uning rangi oqarib ketgandi. Voy, unda nimaga chiqding? Oyim kitob o'qishimga ruxsat bermaydilar. Hozir 80 ta ish topib beradilar. Shu yer tinch. Qara, qarorgohim zo'rmi? Endi atrofga razm sola boshladim. Voy tovba. Bu tom emas, qasr-ku. Durdona tushmagur tomga gilam solib, ko'rpacha, yostiq ham tashlab qo'ygan ekan. Qoyil-e, men tomda yashovchi Karlsonning singlisi Durdona sonman. Durdona xomman degan gaplariga kuldim. Ana bular beshkilarmi? Tomning orqarog'ida ko'zimga o'yinchoqlar ko'rinayotgandi. Ular mening bolaligim hamrohlari, qo'g'irchoqlarim. Hali ham o'ynab turaman. Yur ko'rsataman. Qator terilgan 5 ta o'yinchoq beshikka 5 ta qo'g'irchoq yorgaklab belangan. Yana 5 tasi mitta atlas ko'rpachalar ustida o'tiradi. Qo'g'irchoqlar deyarli bir xil edi. Moviy ko'z, sariq, jingalak sochli, kipriklari uzun-uzun. Durdona ulardan bittasini bag'riga bosib, pastga engashtirdi. "Inga!" degan ovoz keldi. "Bolang yig'layapti," deb kuldim. Keyin o'zimizning joyga qaytdik. Tomda o'tirib, ba'zan yostiqlarga yonboshlab, pista bodom chaqib kitob o'qidik. Bir payt pastdan Xurriya topaning ovozi eshitilib qoldi. "Durdona yu? Durdona! Tavba, ish paytida qochib qoladi doim." Durdona menga jim ishorasini qildi. Biz shu o'tirgancha ancha kitob o'qidik. Keyin sherigim kitobini yoparkan, "Insof sari baraka. Pastga tushamiz. Bo'lmasa oyim trevoga qilib yuboradilar," dedi. Keyin hovlida hech kim ko'rinmagach, kitobini qo'ltiqlab, qo'rqib pastga tusha boshladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bizni tomdaligimizni hech kim sezmadi. Keyin ham juda ko'p bor Durdonaning qarorgohida mehmon bo'ldim. Bu qandaydir zavqli, qiziq edi. Durdona o'zi bilib-bilmay meni kitoblarning sehrli olamiga olib kirdi. Kitob qahramonlarining hayoti qaysidir jihati bilan menikiga o'xshab ketardi. Bolasini tashlab ketgan ona va uning jafosini chekkan farzand. Yig'lab-yig'lab o'qidim. Keyin kitobni Durdonaga qaytarib bergim kelmay qoldi. U har kuni o'qib tugatdingmi deb so'rar. Har kuni bir bahona topardim. Endi boshqachasiga so'ray boshladi. O'qib bo'lsang, undan ham zo'r kitob beraman. Qiziqib qoldim. Kitobni egasiga qaytardim. Durdona xuddi noyob narsaga ega bo'lgandek kitobni mahkam bag'riga bosib pichirladi. "Sog'inib ketdim seni." O'sha kuni menga Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanini o'qib turishga berdi. Bu endi boshqa olam edi. Til ravon, voqealar shiddatli. Zamonaki bu kitobni ham o'qigan ekan. Endi biz oddiy choy ustida ham kitoblar haqida gaplashib qolardik. Kuz kelayotgandi. Dadamning ishi tugab qolgan. Biz vatanga qaytishimiz kerak edi. Ammo men ertakdek o'tgan bu kunlarni tark qilgim kelmasdi. Avliyolar mangu qo'nim topgan shu muborak qishloqdan ketkim kelmasdi. Bu yerda bir odam mendan onam haqida so'ramadi. O'zim ham hasratlarimni unutdim. Shu yerga kelib, baxtiyor yashashni o'rgandim. Kitob o'qishga muhabbat qo'ydim. Sigir sog'ishni,
sut pishirib qattiq evitishni o'rgandim. Dardim aridi. Dadam aytganlaridek, sarg'aygan yuzlarimga qon yugurdi. Endi bu odamlarni sog'inishimni bilardim. Dadam Bahodir aka bilan kelasi yilgi ham shartnoma tuzdilar. Hurriyat opa bilan Durdona 6 ta non, 2 kilo konfet, qo'lbola sariyog', asal, qurt, bir kiyim mato solingan og'irgina sumkani ko'tarib uyimizga keldilar. Quchoqlashib xayrlashdik. Zamon akaga ish ko'p ekan. Terichilar bilan ishlash uchun qoldi. Biz dadam bilan Bahodir akaning mashinasiga o'tirdik. Chegaragacha o'zi olib borib qo'yadigan bo'ldi. Bir payt Durdona mashinaning dadasi o'tirgan tomoniga borib oynani taqillatdi. Ha, Moning qizim, nima deysan? Ada, iltimos, nafosatga kitob sotib olish uchun o'ziga alohida pul bering. Voy jinni voy. Uyalib ketdim. Ammo otasi qizining gapini to'g'ri qabul qildi. Yon cho'ntagini kavlab pul oldi. Mana, nafosat, bu o'rtog'ingdan. Albatta kitob sotib ol dedilar. Imani pulni olar ekanman, Durdonaga mushtimni ko'rsatdim. O'rtog'im ko'zda yosh bilan iljayib turardi. Biz keyingi yil ham turbatga kelib 3 oy turib ketadigan bo'ldik. Yo'lda ketardim u hozirdan o'sha kunlarni kutayotgan edim. Menga baxtni his qildirgan qishloq va uning odamlarini hozirdan sog'ina boshlagan edim. Teraklarim bilan quchoqlashib ko'rishdik. Ko'zlaringga quvonch kiribdi, shivirladi teraklar. Qalbingga muhabbat uya quribdi, dedi ular yuragim sadosini tinglab. Ha, mendagi baxtiyorlikning yana bir sababi bor edi. Bu turbatda qolgan bir musofirning nigohi edi. Maktabda o'qishlar boshlandi. Bir talay kitob sotib oldim. Endi ularni o'qisam uyqum kelmas. Kitob qahramonlari hayoti bilan yashardim. Hayotimga mazmun kirib kelgandi. O'qituvchi bo'laman. Chin dildan harakat qilaman. Yaxshi o'qiyman. Turbatdan yetaklab kelgan baxtiyorlik hissi meni anchagacha tark etmadi. Ko'p kitob o'qiyotganim uchunmi, endi olamga boshqacha nigoh bilan qaray boshlagandim. Bizni mensimaydiganlar, kalaka qiladiganlar, payt topib mazah qiladiganlar ko'zimga o'ta mayda bo'lib ko'rinardi. Dadam yaxshigina pul bilan qaytgan edilar. Hovli joylarimizni yaxshilab oldilar. Biz keyingi yil ham turbatga chiqdik. Zamon aka yana dadam bilan ishladi. O'sha yili yozda Durdona bilan birga dars tayyorladik. Biz insholar yozar, bir-birimizning mashqimizni tekshirib baholar edik. Dadasi Durdonani qanchalik erkalasa, Hurriyat opa shunchalik qattiqqo'llik qiladi. Durdona o'qishga kirdi. Akasi, opasi kabi o'qituvchilik kasbini egallaydigan bo'ldi. O'sha kuni Bahodir aka oila a'zolari qatori meni ham taqqa olib chiqdi. Yam yashil maysalar, zilol suv, purvoqor tog'lar, xushbo'y archalar, yong'oq do'lanalar, hozir ham ko'zimni yumsam intiktirib yuboradigan manzaralar. Endi biz turbat bilan xayrlashamiz. Durdona qo'limdan tutgancha meni hovlisi adog'idagi teraklar tomon boshladi. Nafosat, birga baytsam kulmaysanmi dedi. Kulmayman dedim. Mana shu teraklar otamga o'xshaydi. Adam turbatdan boshqa joyda bunaqa tiniq ko'k teraklar o'smaydi dedilar. Qara, mana bunisi mening otam. Adam ham biladilar. Mana shu terak o'zlari ekanligini ularga aytganman. Bir yili ustalar imoratga kesamiz deganida hech kimni yo'latmaganman. Yig'lab yubordim. Axir mening ham o'z uyimda ko'k teragim bor. Mening ham dunyoda tengsiz otam bor. Endi bildim. Bizni birlashtirgan narsa otalarimizga bo'lgan adoqsiz muhabbatimiz edi. Shuningdek, ikkimiz ham dunyodagi eng yaxshi otalarning farzandi edik. Ahmadjon, Nafosat ham o'qituvchi bo'lishi kerak. Adabiyot o'qituvchisi. Men yordam beraman. O'sha yili qattiq tayyorlandim. Durdonaning o'qishga kirgani meni ruhlantirib yuborgan edi. Onamni kechirgan edim. Allohdan ularga iymon tavfiq insof so'ray boshlagandim. O'qishga hujjat topshiradigan yilim uyimizga Bahodir aka keldi. Menga Durdonaning salomini yetkazdi. Keyin dadam bilan nimanidir maslahat qildilar. O'sha yili dadam meni Toshkentga olib keldi. Buni qarangki, bu yerda ham Bahodir akani uchratib qoldik. Omadim kulib o'qishga kirdim.
inshodan 4 baho, og'zakidan ham 4, tarixdan 3 olganim yodimda. Men sirtqi o'qishga qabul qilingan edim. Boshqa bu oila a'zolarini uchratmadim. Sirtqi o'qishda o'qiganim uchun 2-chi kursda o'qiyotganimda o'zim o'qigan maktabga ishga kirdim. Endi avvallari bizni mensimagan odamlardan ham sovchilar kela boshlagan. Ammo men o'zimdek ko'ngli yaram. Ikki eshik orasi romanni 5 marta o'qigan odamni kutayotgan edim. Zamon aka bizni qidirib kelganda 5-chi kursga o'tgandim. Otam har doimgidek ko'nglimga qaradilar. Turmush o'rtog'im otamga haqiqiy o'g'il bo'ldi. Otam Zamon akaning qalbidagi bo'shliqni to'ldirdi. Birin-ketin tug'ilgan farzandlarimiz rizqli kelib, dadam bilan turmush o'rtog'im tadbirkorlikni boshlab yuborgan edilar. O'zim ham o'qituvchilikning sharafli, mashaqqatli yo'lini bosib o'tdim va hamon shu yo'ldaman. Keyin otam kasal bo'lib qoldilar. Doktorlar sababini topa olmadi. Turmush o'rtog'im oxirgi daqiqalargacha otamning yonida bo'ldi. Men yig'lab o'tirar ekanman, dadam qo'llarimdan ushlab, ohista gap boshladilar. Nafosat, senga bir omonat gapni aytishim kerak. O'qishga borgan kunimiz, Toshkentda Bahodir akani ko'rgan kunimiz esingdami? O'shanda seni o'qishga kirishingni gaplashib ketgani kelgan ekanlar. U paytlar faqat bilim bilan o'qishga kirib bo'lmas edi. Katta shaharda ta'lim olishing tasodif emas, bolam. Har safar oylik olganingda shu odamning haqqiga duo qilib qo'y, bolam. Meni ham unutma. Ko'k teragim quladi. Otamdan ayrilib qolgan edim. Umrini yagona farzandining kamoliga sarflagan, biror marta onamdek bevafoni badduo qilmagan bir oliy janob odamdan ayrilgan edim. Turmush o'rtog'im bir o'g'ildek hamma marosimlarni ado etdi. Endi ota hovlimda Zamon aka bilan 3 o'g'ilni voyaga yetkazayotgan edik. Katta o'g'limizning ismi Bahodir. Zamon aka unga tikilib ko'p ibratli voqealarni aytib beradilar. Qozog'istonning qishloq ovullariga teri jun yig'ishga borardik. Ba'zan qoq cho'lning o'rtasida yoki yo'lda to'xtab qolgan mashinalar ko'zga chalinib qolar. Bahodir akam to'xtab, benzin kerak bo'lsa benzin berar, buzilib qolgan bo'lsa shatakka olib bir necha kilometr joyga olib borib, ustaxona topib berar. Yo'lda yo'l ko'targan odam borki, manziliga olib borib qo'yar. Bularning barchasini sidqi dildan bajarar edi. Bahodir aka mashinasiga o'zining kitoblardan solib yurar. Adabiyotni sal tushunadigan odam bo'lsa ham, kitoblardan birini olib, dastxat yozib berardi. Turmush o'rtog'im har safar xotiralarini o'g'limiz shu odamga o'xshasin deb yakunlaydilar. Keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda faolman. Bir hamkasbim ajoyib o'qituvchi, yozuvchini kashf etganligi haqida gapirib turib, ijod sehriga ulanib oling. Durdona Sobitxo'jayeva degan ayolning kanali o'zi yozadi deb qoldi. Durdona ismi qalbimga boshqacha kirib keldi. Balki bu o'shadir. O'rtog'imdir. Ya Allohim, hayajonlanganimdan qo'llarim qaltirab kanalni kuzata boshladim. Hamma joyda turbat, turbat. Men adashmagan edim. Bu o'sha Durdona. Bir payt Bahodir aka bilan Hurriyat opaning suratiga ko'zim tushdi. Ostida esa otam rahmatlik degan yozuv bor edi. Voh. Shundoq odam olamdan o'tdimi? Turbat huvlab qolgandir. Alloh rahmat qilsin. Durdona otasi bilan faxrlanardi. Bu musibatni qanday ko'tardi ekan? Kanalni boshidan yig'lab-yig'lab o'qib tushdim. Xayolan Durdona bilan Turbat ko'chalarini sayr qildim. Yana yig'ladim. Hayotda o'rnimni topishimga sababchi bo'lgan bir oliy janob insonni eslab yig'layverdim. Bolalarim hayron. Oradan 2 kun o'tib, Ijod sehri kanali adminiga yozdim. Javob ko'p kuttirmadi. Biz muallif bilan ko'k teraklarimizni esladik, yig'ladik. Bir lahza bo'lsa ham bolalik kunlarimizga qaytdik. Dunyoda tasodiflar bo'lmaydi. Allohning har ishida buyuk hikmat bor. Ba'zi odamlar o'zidan kechib, o'zgalar hayotini obod qilish uchun yashaydilar. Bizning otalarimiz shunday edi. Ehtimol shuning uchun ham erta vafot etib ketdilarmi? Beixtiyor yodimga Lutfining "Oyoqingga tushar har lahza Yesu"
masal dur kim chiroq tubi qorong'u degan bayti keldi. Ha, chiroq atrofni yoritadi-yu, o'zi ich-ichidan ado bo'ladi. Bu ham Allohning irodasi. Bahodir aka Durdona o'qituvchi bo'lishni istamay arazlaganida bir gapni aytgan edi. Durdona, unutma, o'qituvchi bo'lib ham yaxshi asarlar yoza olasan. Senda Xudo bergan iqtidor bor. Ammo yozuvchi bo'lsang, kech qachon maktabda dars bera olmaysan. O'qituvchidan yozuvchi chiqadi, ammo yozuvchi o'qituvchi bo'la olmasligi mumkin. Durdona uddalabdi. Bir kuni katta o'g'lim eshikdan bir kampirni yetaklab kirdi. Usti boshi bir ahvolda, ammo qaddi tik edi uning. Oyi, sizni so'rayaptilar. Man Norposhaman. Onangman, dedi ayol. Ajab, hech bir iliqlik, xursandchilik tuymadim. Hech bir pushaymonlik yo'q edi u nigohlarda. Nimani gaplashaman? Ayol o'tirib-o'tirib ketishga chog'landi. Shunda Bahodir, oyi, buvimni olib qoling, o'zim qarayman ularga, dedi. Ko'zimga yosh keldi. Qiz bolaning o'g'li o'z otasiga o'xshaydi, dedilar. O'g'limda bag'ri keng otamning ko'ngilchangligini ko'rib turardim. Shu bilan birga unda ismi qo'yilgan bir oliy janob insonning tantiligidek mardlik ham bor edi. Shunday qilib, onam bizning uyimizda qoldi. Ketma-ket kelinlar oldik. Endi onam kelinlarimga nasihat qilib o'tiradilar. Xuddi oradan hech narsa o'tmagandek. Ko'z tegmasin. Sog'lom. Gaplari ham tetikkina. Garchi istamasam ham o'zimni majburlab yaxshi gapiraman. Mehribon qiz rolini o'ynayman. Ba'zan o'zimdan, o'z yolg'onlarimdan nafratlanib ketaman. Ba'zida hammasini ona mehriga zor bo'lganlarimni, yosh boshimga odamlarning ta'na dashnomlarini ko'targanimni gapirib tashlagim keladi. Baribir yuragimda o'sha zarbalar, jarohatlar qolganligini aytishni istayman. Ich-ichimdan nega onam emas, otam o'ldi deya yashash qoloqlik qila boshlayman. Ammo keyin tavba qilaman. Kechirib yuborishga urinaman. Hech narsa demayman. Onamni kechiraman. Nima qilay axir? Tomirimda otamning qoni aylanib yurgan bo'lsa. Mana, yana bir tong otib kelyapti. Zamon akam bilan ekkan teraklarimiz orti yorishib kelmoqda. Tongni shu ko'm-ko'k, shovullab turgan teraklarimdan duo olish bilan boshlayman. Bu azamat daraxtlar o'zbekning otalariga o'xshaydi. Duo-go'y, mehribon, yana shuni bilamanki, qizi bor otalar o'lmaydi. Shunchaki qalblarga ko'miladilar xolos. Ularning duolari esa to'rt tomonimizni qo'rg'ondek himoya qiladi. Bajargan ezgu amallari ortimizdan omad bo'lib quvib yuradi. Muallif Feruza Salxo'jayeva. Ushbu hikoya Sakina ijodkorlari tomonidan Sakina sahifasida ovozlashtirildi. E'tiboringiz uchun rahmat.